Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, Uzmaster kanali obunachilari, biz Toshkent rayoni Hasanboydamiz. Bizda mana molni zo'rlardan keldi. Semental gibrid buqacha va semental g'unajon. Hop, 2,5 oylik, 2 oylik sutdan to'liq chiqqan yedi ishchilarga 100% garanti mollarni. Mana u kokotda boqaman deydigan akukalar kokot amiydi. Hop. Silo, somon, beda hammasini yeyapti bizlar. Mana qadrli obunachilar. Juda chiroyli narsalar. Xo'p, Rossiyski, onasi Rossiyskiga semental urug'i qo'yilgan. Ma'munisi mana vashiy ideal narsa, kindaylarni ham ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Qadrli obunachilar, mana kindagi qornigacha kelgan buni mana. Sutni yorib yuboradigan variantidan bo'la, o'xshab harakat qilaman orqalarini ham ko'rsatib o'tishga. 2,5 oylik buzoni va xaltalarini qaranglar. Mana xaltalari, mana hozir ostini ham ochib ko'rsatishga harakat qilaman buzolarni. Nihoyatda ideal buzolar. Xo'p, bularni puliga kelganda ikkalasiga bir joyda 12,5 million pul so'rayapmiz. Xudo xolasa kami bor kelishtirib beramiz. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqurasizlar. O'shani o'xshlagan olimdan nuqtasidan anaqalarini ham, ostlarini ham bir ko'rsatib o'tinglar. Mol nihoyatda chiroyli. Slatr. Shoh, mol mana sog'lomligini ko'rib turibsizlar. Nuqtaga bugun tushdi bu buzoqlar, qadrli obunachilar. Mana badani ham, orqalari ham, mana xaltani bitta ko'ringlar mana. Mana.